Alloh sog'lig bilan hazlashib bo'lmaydi, yechmay qo'ya qol shuni. Doktorlar gapiradi. O'zidan o'zi doktor bo'lib qolganda ular, to'g'rimi? Men sog'lig'imni yaxshi qilmayman, demak yaxshi qilmasin. Asorat qolib ketadi, lekin temagan. Qolmaydi. Men bilganini yig'lasam, senga yetdim shu kun sekinroq haydaganda. Aqllilik qilib qattarada turganda bilaman foyda. Bo'ldi, shtrafini endi to'laysanmi? To'lamayman, to'laganman. Men uyga kelishar, kiyurs ishxonangga boradi. O'tgan borursin. To'lamay yuraman. Skitga to'la olgani yaxshimasmi boshqa? Oxirida yalintib to'lagan yaxshi. Men to'laysan-ku, o'shani to'lavor. Yo'q. İçin ketadi uloq. Hop, için ketib qoladi qo'l bilan turib. Shularga ya. Balo olmayman ya. Qale. Ba, bilganingni qilsan ha. Men senga ko'chadan qo'ydirmasdan akfadan tuzvaroqroq qo'ydirgan deganingdan. Bir xil narsaga u yamroq, bu yamroq. Faqat akfada qimmatroq ekan-da. Shu sifat uchun qimmat-da, o'rta. Ha, sen aralashmang, xo'p. Voy, menga qasa o'lib ket. Prosta senga 2 marta yugur yurmagini aytaman. O'zim bilaman, yugursan mayli. Bilganingni qil. Bilganingni qil. Qilaman, qil. Qilaman. Bola. Ettim, için ketadi. Bambolea Bambolea Yoktu mu? O, maraz, qanaqa do'stsan sen, ha? Esing nima maktab paytida seni chichib qo'ygan bo'qlaring uchun men kaltayib yurardim. Shutir beraman. Haden sigaret top bo'lganda ham meniki deganman, xotining zapal qilganda ham men yozishganman deganman. To'g'ri. Ha, esing nima? Ishxonangdagi kasaklaring deb men qamalib chiqqanim. Shutir beraman, lekin uyimdagilardan bir onmatta ham xabar olmabsan-ku, iflos. O'rtoq. Yaxshimisiz? Bir minut. Alo. O, onasi? Kechuvga kelmadingiz? Farhod og'aynim bor-ku. Ha, ushi chiquvdi, o'shaga o'tgandim. Bugun erta tushatdi bo'laman. Yo'q-e. Ah, keling, keling, men chiqqan edim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi qoldingiz. Ha, yaxshi. Rahmat. Men bilaman, xotir oling. Qachonasiz? Xudo xolisi birat. Uylanmaysan, yurmasan ekan. Xudo xolisi. E, salom bilan birat. E, va alaykum assalom, qalaysiz? Rahmat. Uylandingmi? Hali yo'q. Voy, qo'qqotda birov kelsa, qachon uylanasan? Xudo xolisi. E, uylan tezroq. E, az qalaysan, tuzmisan? Tuzmisan? Charchasan? Rahmat, uylandingmi? Yo'q, hali. Uylanmaysan tezroq, kim uylandi? Xudo xolisi. Uylan tezroq. Bo'ldi, bo'ldi. Uylandingmi deyman-da? Ha, uylandim. Da chiqib tur ko'chaga. Na qaltaga e'tibor olmagan hech kim. Sen ham e'tibor olmaysan. Yo'q, qayerga ketyapsan, bu yoqqa ket. Pasho.